Bu БАД larimiz oshqozonda язва si borlar uchun, ko'p dori iste'mol qiladiganlarga judayam zo'r davolovchi xususiyatga ega. Ayniqsa hozirgi kunda bronxo choyimiz yo'talni taqa-taq shundoq birgina ichishni o'zida shundoq qoldirish imkoniyatiga ega. Hozirgi kunda ayniqsa shamollashlarga bu tabiiy mahsulotimiz, ya'ni имбирный напитка miz judayam zo'r davo bo'ladi. Undan tashqari esa qon ko'paytirishga, hozirgi kunda eng global muammolardan biri, qon ko'paytirish uchun foydasi tegadi. Bu Секреты Востока БАД imiz immunitetni zo'r ko'tarib berib, erkaklar va ayollar женский gormonni ko'tarib beradi, hayz siklini to'g'irlaydi. Undan tashqari esa uyqusizliklarni oldini olib beradi. Bularni hammasi atigi 400 ming so'mgina olasiz. Undan tashqari sovg'asiga мужской набор 400 ming so'mga atigi yoki женский набор ni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yanada to'liqroq ma'lumot olish uchun directga murojaat qiling.